Video olyaptimi? Olyapti. Hammaga salom, do'stlar. Bugun men sizlar bilan Kay Uzab bo'lyapti va yonimda Rina Uzab. Rina, salomlash. Gapir. Qalaysizlar, yaxshimisizlar, obunachilar? Bugungi videorolikimizda biz prank qilamiz. 4-0 ga qolib, 5-4 ga yutib ketishga harakat qilamiz. Deyapti rost yedirmay. Mayli, boshladik. Personajlar taxlangan, to'g'rimi? Taxlangan. Hayotda bo'lib turib qiyishib qolaman, qarab tur. Qiyishibman. Mayli. Xullas, bugungi ushbu rolikimizda prank qilamiz aytganimizdek. Xo'p. Men to'g'risi YouTube'dan tark etdim. Nimaga? Kanalimda muammolar bo'ldi. Mana shunaqa Rinodagi hozirda video qo'ysa bo'ladi, meniki bo'lmayapti. Mana shunaqa qilib YouTube muammolari, ishlar bo'lyapti. O'shaning uchun video qila olmadim. To'g'ri, sizlar aytishingiz mumkin, short video chiqarsangiz bo'ladi, lekin bo'lmayapti. Lekin videoni befoyda chiqaraman. Birinchi botchi o'ynaymiz, qaranglar. Otishni bilmaydigan dek yuramiz. Otishni bilmaydigan. Hop, barcha Ikkinchi Ana man Yaxshi qildik. Hop, bitta opa bor ekan va bitta Headshot olmoqchi. Yo, ikkalasi ham o'zi qiz bola ekan shekilli, Rina. Bilmadim. Ha, bo'ldi, qochib turishgan, ayo jinni, qot. Bilmayman, qattiq o'ynayman, lekin o'zingga ishon. Rinoga ishonma. Mayli, bitta opa borlar, tepada ham bitta opa. Ana mani o'ldirdi. Cho'ta mana shu yutqazdi-da. Shu. Alone. Vau. Yaxshi ko'rib qoldingmi? Beraylik. Mana qiz bo'lsa qayda olaman. Оружие tanlab, просто qochib turib bo'ldi. Ammo tanlama. Tanlasam. Jinni, san o'zi haqiqatdan tanlashni bilmaysan. Mana shundoq qilib qochib tur. Nima bo'lsa bo'ldi deb. Drabash. 3-0 ga qolamiz faqat. Keyin boshlaymiz. 3-0 ga o'lib keyin boshlaymiz. Bitta o'zicha. Endi bularni tanlamasan. Kay afsonasi va yana tirik va boshladik. Ya onangni qarang, javob beraman, Rino yutqazadi shu joyida. Qarang. Давай туда! Qancha o'ynasam o'ynayveraman, qolasan hozir Rino. Rino kommentariyaga Rino bot deb yozib qoldiring. O'qimmi bot? Qarab turaman, o'ldiradi. Nima dedim? 95 uron. Ikkiga bir qanday tushib ketishi mumkin? Tushib ketsa bo'lardi, bittalik dravashda olganinglar. Rol tanlasa bo'lmaydi-yu. Endi maksimalni ketish kerak edi. Давай туда! Men masalan, Deagle oldi. Ben masalan hozir mana shu o'yinga bor kuchimni beraman, sen esa yurasan. Agar bundan bo'lsa ikkinchi taym qilib yuboramiz. What is energy? Bitta go'sht bor. Qotyapti manda. Ko'r. Ya ana opaqa nasıl yo'llar oqqan. Mening jonim oqqan. Abbo, la'nati. Keling, obunachilar, hozir sizlar bilan bitta o'yin o'ynaymiz. Kimni kommentariyasi like bosing va kanalga obuna bo'lib qo'ying. Молодец, Rino. O'zish bor o'zish nimagadir mendan qochishlar bo'lyapti, lekin endi baribir ham yutishga ehtimoli. Ozgina telefonim ketdi. La'nati. Oy oy oy. Her Qaysidir sevadagilar opaqa deydi. Qaysi seva bilmadim. Rino, Rino, mana aka, mana aka, mana aka, mana aka, mana aka, mana aka, buzib o'tirmaymiz, buzib o'tirmaymiz. Kelar oldimga просто. Mana aka, mana aka. Yo, ko'tar, ko'tarib sakra, sakra aqqa, sakra. Askarimni sar. Qayta o'tirib qo'ymaysiz. Ya la'nat. Nimagadir qotyapti-da telefon. Jallat. Ishonmay turing. O'zi shu yerdan kirib ketadi. Shu yerdan kirib ketadi. Rino, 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 Rino. Rino Krisa, Rino Kalamush. Kommentariy. Dark Horse. O, что-то video. Yedik. 5-1 ga xo'rlanish sen bilan azob. 5-1 bo'ldi. Ko'rmadi lekin. Ha, sen deb bo'ldi. O'zim prank qilganimda-yu eng kuchlisi bo'lib qolardim. Endi-da yaxshi o'ynab bo'lmayapti mana. Mayli. Bu videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying, obunachilar. O'sh qilmagan. Ya. Ha, hammasi Rinon deb bo'ldi. Mayli. Keyingi safar albatta yo Minecraft chiqaramiz yoki Free Fire chiqaramiz. Mayli. Ko'rishganda ko'rishguncha, ko'rmaganda ko'rguncha. Xayr. Bo'tirasan-da lekin zo'r.